Hormanglar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Uchlar tinchmi, yaxshi dam oldilaringmi? Ota-ona, aka-uka degandek. Anchagina kirmay qolibman. Sal mazam yo'qroq edi. Tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Boringlarga shukr. Ko'rsam ko'rmasam boringlarga shukur azizlar. Joninglar sog' bo'lsin. Boshida tuhmat toshlari, baloyu kulfat toshlari, toshdan qattiq bardoshlari, onam. Do'stdan birdan qarib, ko'zlari meni ag'darib, vidolashmay ketgan g'arib onam. Vidolashmay ketgan g'arib onam.